Ajdahxon, o'zbekistonlik 36 yoshli olimning kashfiyoti haqida eshitdingizmi? Albatta eshitdim. Yadro fizikasidagi dolzarb muammolardan biriga yechim topib, dunyo olimlarini lol qoldirgan fizika fanlari doktori Farrux Fattoyevni nazarda tutayotganingiz aniq. Albatta. Farrux Fattoyev shu kungacha hech qaysi olim uddasidan chiqmagan yadro moddasining holat tenglamalarini aniqlashga. Shuningdek, neytron yulduzning radiusi 14 kilometrdan yuqori bo'lolmasligini isbotlashga muvaffaq bo'ldi. Islombek, bundan tashqari 30 ilmiy maqola muallifining yana bir ilmiy ishi Amerika Qo'shma Shtatlarida katta shov-shuvga aylandi. Gap shundaki, fizika fanlari doktori boshchiligidagi guruh birinchi marotaba neytron yulduzlarning tez sovishi haqidagi kashfiyotga qo'l urdi. Hozirda Indiana universitetida ilmiy izlanishlarini davom ettirayotgan olim bilan onlayn muloqot qilishga urinib ko'ramiz. Assalomu alaykum, Farrux aka. Sizga ham suhbatga kirishga rozilik bildirganingiz uchun rahmat. Farrux aka, avvalo sizni muvaffaqiyat bilan, ya'ni nazariy yadro fizikasi va astrofizikada katta muammo hisoblangan ilmiy ishni amalga oshirganingiz bilan tabriklaymiz. Farrux aka, tomoshabinlarga ushbu izlanishning ahamiyati haqida so'zlab bersangiz. Bizning ilmiy izlanishimiz nazariy yadro fizikasi va astrofizikasi sohasiga oid bo'lib, biz jumladan atom yadrosini tashkil qiluvchi proton va neytronlarni o'zaro bog'lab turgan yadroviy kuchlarning mohiyatini o'rganish bilan shug'ullanamiz. Bu yadroviy kuchlar haqidagi bilimlar nafaqat butun yer yuzidagi barcha elementlarning kelib chiqish tarixini, balki fazodagi yulduzlarning ichida bo'lib o'tayotgan fizik jarayonlarning mohiyatini ham tushuntirib berishga xizmat qiladi. Bundan 3 yil muqaddam bizdan 1,5 milliard yorug'lik yil masofasida ikki qora tuynukning o'zaro to'qnashuvi oqibatida hosil bo'lgan gravitatsion to'lqinlar birinchi marta yer yuzidagi detektorlarda qayd qilingan edi. O'tgan yil esa xuddi shunday neytron yulduzi juftligining o'zaro to'qnashuvi oqibatida hosil bo'lgan gravitatsion to'lqinlar ham ushbu detektorlarda qayd etildi. Eslatib o'tish joizki, neytron yulduzlari bu massasi quyosh massasidan biroz yuqoriroq bo'lgan va lekin ularning o'lchami shu Toshkent shahridan biroz kichikroq bo'lgan samoviy obyektlarga aytiladi. Qayd qilingan gravitatsion to'lqinlarni ma'lumotdan foydalanib, yadroviy moddalar holat tenglamasini o'rganib chiqdik va jumladan neytron yulduzining radius o'lchami 14 kilometrdan oshiq bo'la olmasligini isbotladik. Bundan chiqdi, dunyo ilmiy jamoatchiligining bu izlanishga yuqori baho bergani aniq. Albatta. Bu navbatdagi ilmiy ishimiz Amerika fizika jamiyatining eng ilg'or jurnali bo'lmish Physical Review Letters nomi sifatida chop etildi va bu haqda bir qancha chet el ommaviy axborot vositalari ham yoza boshlashdi. Bizning ilmiy ishimiz eksperiment natijalari bilan chambarchas bog'liq bo'lganligi uchun meni bir qancha ilmiy laboratoriyalar va xalqaro anjumanlarga borib ma'ruza qilib berishimni iltimos qilishdi. Jumladan yaqinda Thomas Jefferson laboratoriyasiga borib katta miqyosdagi bir seminar o'tkazdim. Bunday eksperimentlar juda ko'p zahmat talab qiladi. Jumladan aynan ushbu eksperiment bilan Thomas Jefferson laboratoriyasi 20 yildan beri harakat qilib keladi. Shuning uchun eksperiment natijalari, izlanishlarimiz bu yerda juda muhim rol o'ynaydi. O'z vaqtida yurtimizda o'qigansiz. Aytingchi, bu yerdagi sharoit va hozir mehnat qilayotgan universitetlardagi ta'limga bo'lgan sharoitning o'rtasida qanday farqlar mavjud? Men bakalavr ta'limini Samarqand davlat universitetida va magistr ta'limini O'zbekiston Milliy Universitetida olganman. Biz o'qib yurgan paytlarda tabiiy fanlarda o'qitish sistemasi juda yaxshi yo'lga qo'yilgan edi. Yagona farqi bu yer bilan solishtiradigan bo'lsak, shunday ediki, bizda fan jadvali asosan yuqoridan keladi. Bu yerda har bir universitet, qolaversa har bir fakultet ma'lum bir miqdordagi fanlarni taklif etadi va talabalar ularni erkin ravishda tanlaydi. Ikkinchi farqi shundaki, bu yerdagi talabalar asosan o'z vaqtlarini kutubxonalarda o'tkazishadi. Buning yagona sababi shundan iboratki, bu yerdagi kitobxonalar juda yaxshi jihozlangan. Bu sharoitlarni ko'rib, bir vaqtlar Abu Ali Binsoning Buxoro kutubxonasiga yo'l topgani esimga tushib ketadi. Bundan tashqari, talabalar va professorlar bu yerda barcha eng ilg'or ilmiy jurnallardagi chiqqan maqolalarga qo'llari yetadi va ular bepul ularga taqdim etiladi. Masalan, agar talaba yoki professor birorta kompyuter dasturini olmoqchi bo'lsa, bu dasturlar unga bepul ravishda taqdim etiladi.
Farrux aka, siz ko'rgan ta'lim dargohlaridagi qanday imkoniyatlarni O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga tatbiq etish kerak deb o'ylaysiz? Hozirda AQShda noanonimiy ta'lim uslublari, ya'ni studio tariqasidagi ta'lim pedagogikasi barcha universitetlarda tatbiq qilib kelinmoqda. Bunda asosan Suqrot falsafasidan va Suqrot uslubidan foydalaniladi va talabalar guruhlarga bo'linib, ularga ma'lum bir vazifalar beriladi. Odatda talaba darsni uyida tayyorlab keladi va mashg'ulot paytini faqat savol-javob bilan o'tkazadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu yilning 6-aprel kuni akademiklar, olimlar, yosh tadqiqotchilar bilan muloqot qilganida ertangi kunini o'ylagan, raqobatbardosh bo'laman degan davlat ilm bilan hamnafas yuradi degan fikrni bildirdi. Olim sifatida bu fikrga munosabatingiz qanday? Men prezidentimiz fikrlarini juda qo'llab-quvvatlayman. Misol sifatida dunyoning eng pechqadam mamlakatlari bo'lmish Amerika Qo'shma Shtatlari va Xitoy mamlakatlari o'z yalpi ishlab chiqarish mahsulotining 2.7 va 2.1%ini tadqiqot va izlanishlarga sarflaydi. Bu mamlakatlarning 100 yillik tajribasidan kelib chiqish shuni aytish joizki, haqiqatan ham ertangi kunni o'ylaydigan va raqobatbardosh bo'laman degan har qanday davlat albatta ilm va fan bilan hamnafas yashashi lozim. 2018 yil yurtimizda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilindi. Sizningcha innovatsion muhitni yaratishda nimalarga ko'proq e'tibor qaratish lozim? Menimcha, innovatsion muhitni yaratishda me'yoriy ramkalardan tashqariga chiqib o'ylashni o'rganish lozim va kamolga yetish uchun albatta kishi har kuni yangi bir narsani o'rganishni ahd qilish kerak. Payg'ambarimiz ham bu jihatni bejiz aytmaganlar, beshikdan qabrgacha ilm izla deb. Ya'ni kundalik o'rganish madaniyatga kirish kerak. Va innovatsion g'oyalar yo'lida kelgan har qanday muvaffaqiyatsizlik kishiga to'g'anoq bo'lmasdan, balki unga bir ibrat darsi bo'lishi kerak va u yutuqqa erishmaguncha harakatni to'xtatmasligi lozim. Tashkilotlar va muassasalar esa yangi innovatsion g'oyalarni qamrab olish madaniyatini o'zlarida shakllantirish kerak. Ya'ni bu yangi g'oyalar shunday qog'ozlarda qolib ketmasligi lozim. Farrux aka, albatta har bir insonni kelajakdagi rejalari bo'ladi. Sizning rejalaringiz qanday? Kelajakda vatanimizga qaytasizmi? Bu haqda ham to'xtalib o'tsangiz. Avvalambor, garchi hozirgi paytda ilmiy faoliyatimiz vatandan uzoqda bo'lsa-da, biz har doim ruhan vatanimiz bilan birgamiz. Ilmiy ish borasida esa ayniqsa professor Bobomurod Ahmedov ilmiy guruhi bilan doim aloqada bo'lib kelyapman. Kelajakdagi niyatlarimiz shundan iboratki, bunday aloqalarni yanada mustahkamlash va qolaversa O'zbekiston hamda Amerika Qo'shma Shtatlari orasidagi nazariy yadro fizikasi hamkorligini rivojlantirishda o'z hissamni qo'shmoqchiman. Farrux aka, mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Ilm-fan yo'lida izlanishdan sira tolmang. Rahmat. Salomat bo'ling. Yana bir bor katta rahmat taklif va e'tibor uchun. Salomat bo'ling.